Assalamu alaykum qarindoshlar. Angliq hayot kanalımızga kelganliklaringizni qarshi olaman. Biz oldingi soatda yana 9-qatimliq darsimizda biz nemishqa boshqalarning e'tirof qilishiga shunchalar muhtoj degan tema ustida to'xtalgan edik. Ya'ni biz uningda biz boshqalarning e'tirof qilishiga erishish uchun hatta şu qilmishlar bizga ziyonli bo'lgan taqdirdami, yanalam biz shuni tanlaymiz deb misollarni keltirgan. Buning uchun men yangi darsni boshlashdan burun yana azroq turmushimizdan bir misol keltirib o'tay. Masalan, biz bozordan 2 tashtak gul setib keldik deylik. 2 xil o'xshamagan gulni 2 tashtakda keldik. Biz her kuni birinci tashdagi gulga diqqatimizni, ya'ni diqqat e'tiborimizni berib, ikkinchi tashdagi gulga e'tiborsiz qaradik. Kundan kunga kunlarning o'tishiga ergishib, biz birinchi tashdagi gullarni sug'adik, mehribonlik bildirdik, furidik. Bu tashdagi gul po'raklab ichilib, gullab yoshladi. İkinci tashdagi gulga diqqatimizni bermadik, qarimiz bo'lmadi, o qurib qolgan bo'lishi mumkin, qurib ketishi mumkin. Shuning o'xshash biz diqqat e'tiborimizni qayerga qarasak, shu gullaydi, uyg'onaydi degan gap. Masalan, buni oldingi soatda biz o'zimizning bolalarimiz, jo'rinlarimiz, do'stlarimizning qiliqlarini yoki demakchi bizga sig'magan, bizning nazarimizda axloqsiz, qiliqsiz deb qaragan, bizni bearam qilayotgan qilmishlarini o'zgartirish uchun, ularga yordam berish uchun biz doim diqqatimizni ularning shu atalmish nachar qilmishlariga diqqatimizni bersak, u qilmishlari acizlab qolmay, tugab qolmay, aksicha yo'g'inab ketadi deb tunishtirgan. Shuning uchun biz uningki o yomon qilmishlariga nazar bermay, xuddi ikkinchi tashdagi nazarimizni ag'dumasa qurib ketgandek, uning yomon qiliqlariga biz nazarimizni ag'dumay, yaxshi qiliq ish-harakatlarini e'tirof qilish, uni rag'batlantirish, uningga minnatdorligimizni bildirgan vaqtimizda xuddi birinchi tashdagi gul po'raklab ichilganga o'xshash, yaxshi qilmish ish-harakatlari gullab yashnaydi. Nazarimizni bermagan haliqi atalmish yomon ish-harakat qiliqlar o'zligidan yo'qolib ketadi degan. Endi bu faqat odamlarning ish-harakat qilmishiga tushmaydi. Bu hayotimizdagi, turmushimizdagi barliq hamma ishlarga tatbiqlagan bo'ladi. Masalan, biz bir oshxona tijorati bilan shug'ullanayotgan savdogarninki hayotiga tatbiqlab boqaylik. Bu kishi mening oshxonamga bir kunda 100 xaridor kirsa yaxshi bo'ladi deb faraz qilgan bo'lsa, lekin bugun o'ylamagan yerdan oshxonaga 30 xaridor kirdi deylik. Bu endi diqqatini mushu 30 yoshxonaga kirgan xaridorga markazlashtirmasdan kirmagan 70 xaridorga markazlashtirib, qoqishsa, bearam bo'lsa, u chog'da texidimmo bu oshxonaga kirmaydigan odamning soni ko'paydi degan gap. Agar diqqat nazarini mushu oshxonaga kirgan 30 odamga markazlashtirib, buningga mehrni bersa, xuddi birinchi tashdagi gulga mehrni bergandek, ko'ngil qo'yib parvish qilsa, shuningdan minnatdor bo'lsa, birinchi tashdagi gul po'raklab ichilgandek, bu kirgan 30 xaridorning soni barbara ko'payib, 100 hatto necha 100 bo'lishi mumkin. Shuningdek biz yana turmushimizning yana boshqa taraflariga tatbiqlasak, xuddi masalan bizning oilamizda o'zimizning hozircha sog'lomligimiz normal
boshqa kasalliklar, ig'ir kasalliklar yo'q misoli. Bir necha oilamizda hammamizdan o'xshamaydi, bolalarimiz bor, 1dan 2dan 3dan 4dan degandek. Ba'zilarimiz yo'q bo'lishi mumkin. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, ba'zilarimizning xizmatimiz bor, ba'zimizning yo'q. Mayli nima bo'lishidan qat'iy nazar, bizda qo'limizda bor narsalarga diqqat nazarimizni ag'darishimiz kerak. Agarda biz qo'limizda yo'q, masalan, bizning bankimizda bir 120 ming dollar eshinchimiz bor deylik, lekin bizning boshqalarga qarasak, boshqalardek necha yuz ming dollar yoki necha million dollar eshinchimiz yo'q bankida, yoki boshqalarnikidek isil uylarimiz, bir necha yerda dachilarimiz, isil mashinalarimiz, shaxsiy aeroplanlarimiz, shaxsiy parxodlarimiz yo'q. Biz diqqatimizni bu o'zimizda yo'q narsalarga qaratib olsak, xuddi biz birinchi tashdagi gulga diqqatimizni qarasak, po'raklab ichilganga o'xshash, bu yo'qlikmi bizda ko'paydi. Agar diqqatimizni o'zimizda bor, ya'ni sog'lomlikqa, hozir o'zimizda erishgan barliq narsalarga qaratib biz unga minnatdor bo'lsak, u barbara ko'payib, eliqi bizda diqqatimizni bermagan yo'q narsalar tabiiy aziyib, qo'limizdagi bor narsalar barbara ko'paydi degan gap. Bu oldingi soatda o'tgan darsimizning asosli muhim nuqtasini bir ta'kidlab o'tdim. Undaqda bugungi 10-darsimizning mazmunini davomlashtiraylik. 10-darsimiz nima uchun har qatim o'xshash talashishga tushib qolamiz? Biz turmushimizda mundaq ahvolni boshdan kechirib boqqanmi? Ya'ni bir odam bilan parangni nihoyat xotirjam boshlaymiz, ammo bir necha minut o'tmayla ikkimizning orasida ovozlarimiz yuqorilab, ochiqlanib, oxirida norozilik ko'payib, aramizda xushalsizlik bilan parang oxirlashadi. Balkim siz bu ishninki qandoq boshlanib, qandoq oxirlashganligini bilmay qolgan bo'lishingiz mumkin. Hamda bu I am okay, you're okay degan kitobda buni psixologiyalik o'yin deb tunishtirdi. Bu psixologiyalik o'yin deganimiz bu yerdagi o'yin ko'ngil ichish ma'nosini bildirmaydi. Bu deganlik kishilar o'zini sezmaydigan holda qayta o'xshash suhbat va munosabat andisini takrorlaydi degan gap. Ya'ni oxirida hammaylar norozi bo'lib, oriladi deganlikdan iborat. Buning uchun biz yana bir misol keltirib o'taylik. Bir odam do'stiga "Menga bir maslahat bergin" dedi. Do'sti bir hal qilish yo'lini aytib berdi. U darhol lekin u bo'lmaydi ekan dedi. Do'sti yana bir xil maslahat berdi. O kishi "Bumi bo'lmaydi ekan" dedi. Oxirida maslahat bergan odam charchidi. Shuning bilan maslahat so'ragan odam bo'lsa, "Meni ko'rdingmi? Hech kim menga yordam qilmaydi" dedi. Demakchi, bu kitobdagi ya'ni transactional analysis degan hukmda bu odamning maqsadi masalani hal qilish bo'lmasdan, balki hech kim menga yordam qilmaydi degan ichki ishonchni isbotlash bo'lishi mumkin deganni tushuntirdi. Undaqda nima uchun bu o'yinlarni davomli o'ynaymiz? Kitobning qarashicha, bu o'yinlarning ko'pinchisi bolalikda shakllangan hayot ssenariyasidan keladi. Masalan, agar bir bola doim "Sen xatolik qilding, sen yaramaysan" degan so'zlarni anglab cho'ng'igan bo'lsa,
Çoğun bağğandan kiyinmi şu hissiyatni qayta baştan keçirdiğen münasebetlerini sezmey tanlaşı mümkün. Ondaqda biz bu uyullarni qanday qilib to'xtata olamiz? Birinchi qadam o'zingizdan mundaq so'rang. Men hozir masalani hal qilyapmanmi yoki g'alaba qilishga urinyapmanmi? Ikkinchi qadam yetilgan holatiga qayting. Ya'ni hissiyat bilan inkas qaytarishning o'rniga pokitga qarab so'zlang. Masalan, bir-birimizni ayblashning o'rniga bu masalani qanday hal qila olamiz? Bundaq javob o'yinni davomlashtirmaydi. Undaqda bugungi darsimizdan sizlarga bundaq bir mashqni o'rinlashtirmoqchi. Ya'ni o'tgan bir hafta ichida bo'lgan bir talash tortishni eslab yiqing. O'zingizdan so'rang. Bu talashda men qaysi ego holatida edim? Ya'ni bola ego holatidami, ota-ona ego holatimi yoki cho'nglar ego holatimi? Ya'ni undan boshqa men masalani hal qilishga tirishdimmi yoki o'zimni isbotlashga tirishdimmi? Eng oxirida agar yetilgan ego holatida javob bergan bo'lsam, natija boshqacha bo'larmidi? Shuning bilan bugungi darsimizni xulosa etaylik. Bugungi darsimizning xulosasi psixologiyalik o'yinning maqsadi masalani hal qilish emas, balki koni hissiyatni qayta yashashdir. Siz bu hayotni tunigan vaqtingizdan boshlab uning ichida yashashning o'rniga uning sirtidan qarashni o'rganasiz. Shu vaqtda sizning munosabatlaringiz texmi xotirjam, texmi sog'lom bo'lishga boshlaydi. Undaqda xo'sh do'stim, bugungi dars mishada oxirlashdi. Biz kelarki 11-darsda biz kitobning yadroliq xulosasi bo'lgan qanday qilib men yaxshi, senmi yaxshi degan hayot qarashini qura olamiz degan temani o'rganamiz. Bu dars oldingi barliq darslarni birlashtirib, kundalik hayotda qanday qo'llanishni bizga ko'rsatib berdi. Undaqda bugungi darsimiz mushagicha bo'lsin. Xo'sh, Allohga omonat, kelar qatimliq darsimizni ko'rishaylik.